Assalomu alaykum. Hozir biz mana O'zbek-Afg'on chegarasidamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan o'sha holat yuzasidan bugun 15 avgust kuni ertalab soat 10:00 atrofida mana hozir biz vaziyatni o'rganish uchun keldik. Mana ko'rib turganingiz bu tomon O'zbekiston territoriyasi, yana mana chegarani bu tomoni ko'rinayotgan bo'lsa agar bu Afg'oniston territoriyasi. Vaziyat hammasi joyida, harbiylarimiz o'z xizmat vazifalarini a'lo darajada bajarmoqda. Hech qanaqa xavotirga, tashvishga o'rin yo'q. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu tomon O'zbekiston tomoni vaziyat beqaror deb aytishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, mana bu tomon hozir mana O'zbekiston tomon. Mana bu tomonda demak Afg'oniston territoriyasi harbiylarimiz o'z joylarida xizmat vazifalarini bajarmoqdalar. Ayni biz mana chegara nuqtasidamiz. O'zbekiston tomonidan ham o'sha harakatlar, avtomashinalar harakatlari o'sha maxsus nazorat asosida harakat davom etmoqda. To'xtab o'tish belgisi turgan joy mana ayni mana shu joydan o'tganman. Biz o'z chegara hududidamiz. Ko'rib turganingizdek vaziyat barqaror. Harbiylarimiz o'z xizmat vazifalarini a'lo darajada bajarmoqda. Hech qanaqa xavotirga, tashvishga o'rin yo'q. Ayni 15 avgust soat yillar bir 10:00 ko'rsatib turgan vaqtdagi holat. E'tiboringiz uchun rahmat. Demak, chegaralarimiz ishonchli qo'lda. Qo'shinlarimizga ham tez orada tinchlik hukmron surishini tilab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.